Birleşken Devletler Teşkilatı Kişilik Hukuk Ali Komissari İşxanasının Uyg'urlar haqidagi doklatining vatandagi vaziyatga olib keladigan amaliy ahamiyati. Bu doklatning vatandagi vaziyatga ko'rsatadigan amaliy ahamiyatiga kelsak, bu aşı doklatda nima deb yakun chiqarilishidan bakrak, Uyg'ur masalasini hal qilish to'g'risida qanday chora-tadbirlarning o'ttirg'i qo'yilishi va ularning ijro qilinish ahvoliga bog'liq. Doklatda kuchli yakun chiqarilib, amaliyotda hech biri ijro qilinmasa, undaq doklatning yanada amaliy ahamiyati bo'lmaydi. Ondaqda doklatda Uyg'urlar duch kelgan masalalarni hal qilishga nisbatan qanday chora-tadbir o'ttirib qo'yilgan. Birleşken Devletler Teşkilatı Kişilik Hukuk Ali Komissari İşxanasının doklatida Xitoy hukumatiga tövandikidek tavsiya takliflar berilgan. Birinchi, Uyg'ur Abdunum rayonidagi, ya'ni Sharq Turkistondagi erkinlikdan xolagancha mahrum qilingan barliq kishilarni mayli ular atalmış kasbiy tarbiyalash markazlarida bo'lsin, turmada bo'lsin yoki boshqa tutib turish o'rnida bo'lsin, ularning hammasini darhol tadbir qo'llanib qo'yib berish kerak. Ikkinchi, yo'qolib ketgan shaxslarning izdirikini jiddiy oydinlashtirib, ularning qayerda ekanligini, oilasidagilarning izdirikini qilayotganlarga bildirish. Ham shundaqla ular bilan bexatar aloqa o'rnatish, ularni yo'qlash va ular bilan qayta jam bo'lishga kapolatlik qilish. Uchinchi, davlat bexatarligini boshqaradigan, terrorlikqa qarshi turadigan va Sharq Turkistondagi Xitoy bo'lmagan millatlarning huquq to'g'risidagi qonun tuzumlarini to'liq tekshirib chiqib, ularning xalqaro kishilik huquq qonunlariga uyg'un bo'lishiga kapolatlik qilish. Sharq Turkistondagi Uyg'ur va boshqa musulmonlarni kamsitadigan qonun, siyosat va qilmishlarni, bo'libmi bu doklatda tilga olingan insonlarning haq-huquqlariga og'ir ta'sir yetkazadigan qonun, siyosatlarni darhol amaldan qoldirish kerak. To'rtinchi, atalmış kasbiy tarbiyalash markazidagi va boshqa tutib turish o'rinlaridagi kishilik huquq tafsirchiligi, jumladan qiynash, jinsiy zo'ravonlik, oyoq osti qilish, majburiy davolashib berish, shundaqla majburiy emgak va nazarbat qilinganlarning o'lib ketish ahvoli to'g'risidagi ishlarni tezdan tekshirib chiqish kerak. 5. Birleşken Devletler Teşkilatı'nın qiynashga qarshi turish komiteti va Birleşken Devletler Teşkilatı irqiy kamsitishni yo'qotish komitetining yakun xarakterlik taklifini oldingi o'ringa qo'yib ijro qilish, mustaqil nazorat qilish mexanizmi o'rnatish orqali barliq qiynash va oyoq osti qilish qatorliq qilmishlarga nisbatan tez, tarafsiz va unumli tekshirish berish kerak. 6. İnternet ve naq maydon nazoratlarining qonunga uyg'unligiga, zaruriyatiga va muvofiqligiga qattiq kapolatlik qilish. Jumladan davlat bexatarlik ishlarida shaxslarning asosiy huquqiy va erkinligiga daxli ta'ruz qilmaslik kerak. 7. Xalqaro emgak tashkiloti va uning tarmoqlari bilan hamkorlashib, Xalqaro emgakchilar birlashmasi mutaxassislar komiteti 111 va 122 nomerlik ahdnoma to'g'risida bergan tavsiyalarni ijro qilish, texnikalik maslahat berish o'maklarining berishiga yo'l qo'yish va majburiy emgak bilan munosabatlik 29 va 105 nomerlik moddalarni va 2014 yildagi kelishimni ijro qilish kerak. 8. Kishilik huquq ziyonkashligiga uchraganlarga yetarli to'lam berish kerak. 9. Soliq ma'lumotlar ta'minlash orqali masjid, mozor va qabristonliklarning vayron qilinganlik doklatini oydinlashtirish va bu jihatdagi barliq qilmishlarni darhol to'xtatish kerak. 10. Uyg'ur va boshqa musulmonlarni asosan nishon qilgan muhojiratdagi va Sharq Turkistondagi Xitoy bo'lmagan millat a'zolari va ularning oila tavobatlari qartilgan qo'rqitish va o'ch elishni darhol to'xtatish hamda Uyg'ur va boshqa musulmonlarni o'z ichiga olgan barliq fuqarolarning pasporti olib o'ch elishga uchrashdan andish qilmagan holda chet elga berib kelishiga, muhojiratchilarning yurtlariga berib kelishiga kapolatlik qilish kerak. 11. Xitoy xalqaro fuqarolar va siyosiy huquq ahdnomasini, barliq kishilarning majburiy g'oyib bo'lishdan qo'g'dash xalqaro ahdnomasini, ham shundaqla qiynashga qarshi turish ahdnomasini, har xil shakldagi barliq irqiy kamsitishni tugutish ahdnomasini va ayollarni kamsitishning har xil shakllarini yo'qotish ahdnomasini tasdiqlash kerak. 12. Majburiy yo'qotib etilganlarni tekshirish xizmat gruppasini, xohlagancha tutib turishni tekshirish xizmat gruppasini, qiynash masalasini alohida doklat qiluvchilarni, osonlik millat masalasini alohida doklat qiluvchilarni, diniy erkinlik masalasini alohida doklat qiluvchilarni, madaniyat huquqi bilan xizmat va inson haq huquq masalasi to'g'risida alohida doklat berish gruppasini, Sharq Turkistonni va Xitoy davlatini cheklimsiz ziyorat qilishga alohida taklif qilish kerak. 13. Ahvol haqida yanada ilgirlagan holda hukm chiqarish uchun Birleşken Devletler Teşkilatı Kişilik Hukuk Ali Komissari İşxanası bilan aloqani davomlashtirish. Ham shundaqla Birleşken Devletler Teşkilatı Kişilik Hukuk Ali Komissari İşxanasının Sharq Turkistondagi kishilik huquq to'g'risida uchur almashtirishiga qulaylik yaratib berish kerak.
Birleşken Devletler Teşkilatı Kişilik Hukuk Ali Komissari İşxanası yuqoridagi tavsiyalarning ijro qilinishini davomli qo'llaydi va bu jihatda maslahat beradi.